ikki ming yigirmanchi yil dtmi metall metal, -metal masla mavzusidan bir a, Misik, sülfət, eritməs, bir yuz yigirmanchi savolni ko'ramiz bu savol elektrolizga tegishli mis ikki sulfat eritmasi elektroliz qilinganda bu yerda mis kislorod va sulfat kisota hosil bo'ladi katodda mis hosil bo'ldi anodda kisorod hosil bo'ladi <coughs> e tenglashtiradigan bo'lsak shunday bo'ldi endi bu yerda qatutda bo'ladigan jarayonimiz mis iollari mis atomlariga aylanadi ikkita elektron bilan bizaga faqat katod kerak bo'lganligi uchun bundan tashqari suv ham elektroiz bo'ladi shuni ham yozib qo'yamiz elektroliz bo'lganda vodorod va kislorod chiqadi qatutda tota vodorod anotda kislorod chiqadi bu yerdagi vodorodni hosil bo'lish reaksiyasi suv tarkibidagi vodorod plyus yo'llaridan vodorod molekulasi hosil bo'ldi bu yerga ham ikkita elektron bizaga bir, bir 1 mol mis sulfat berilgan bir mol mis sulfatdan men chiqadigan misni molni bilib olishim mumkin bir mol bir mol mis chiqishi uchun menga ikki mol elektron kerak ikki mol elektronni bira ikki nisbatda bo'lgandan bo'lib turbman elektronlarni ikki farade deb olinadi elektronni miqdorini men farade deb belglayman menga besh farade tok o'tdi degani bu bu bildiradi besh mol tok elektron o'tganligini bildiradi eritmadan shunda bizaga hozir missni ajratib chiqarish uchun ikki farade tok ketgan bo'lsa qolgan uch farade tok vodorod uchun ketgan bo'ladi bu yerga uch farade deb qo'yamiz elektronni ustiga undan hosil bo'lgan z bo'lsa bir yarim nol bo'ladi shundan kelib chiqib massa mi bir mol bo'lganligi uchun oltmish to'rtga ko'paytirsam oltmish to'rt gramm massa vodorod bir yarim mol bo'lganligi uchun ikkiga ko'paytiraman uch gramm umumiy hisobda oltmish yetti gram modda hosil bo'lgan katudda s javob anuda nima bo'ladi desangizlar anodda anutda ikkalasida ham kisorod chiqdi bu yerda hozir bilishim mumkin nol besh mol kislod chiqqan anod qiyin bo'lmaydi qaysiki biza katoddagi chiqqan moddalarni aniq biladigan bo'lsak katoddagi moddalardan to'g'ridan to'g'ri koeffitsientiga moslab o'tadigan bo'lsak ikkiga bir nisbatda bo'lsa birga nol besh bo'ldi shuni bildim endi bu yerda vodorodni molini yozaman bu yerga bir yarim bo'ladigan bo'lsa bu nol butun yetmish besh bo'ladi umumiy hisobda kisrodlarimiz bir butun yigirma besho hosil bo'lgan endi to'g'ri keladimi shunga elektronni katoddan o'tgan elektronlar moli anoddan o'tgan elektronlar moliga teng bo'lishi kerakda ya'ni katoddagi dege. katod deganimiz bu elektronni beradigan qutb manfiy qutb anod bo'lsa elektron qabul qilib oladigan qutb shuning uchun ham anod katutdan o'tgan elektronlar miqdori anutdan o'tgan elektronlar miqdoriga teng bo'ladi anodda kiso ikki minusdan kislorod nolga ikkita kislorod atomi molekulaga o'tish jarayonida 4 ta elektron beradi, har birisi esi ikkitadan shunda 1 ta kislod molekulasi hosil bo'lishida 4 mol elektron kerak menga bir mol kislod hosil bo'lishida shunda 5 farade ya'ni 5 mol tok kerakligini bilaman ya'ni katoddan o'tgan 5 farade tok anoddan ham o'tgan 5 farade bo'ladi. shunday bo'ladi-da. boshroq tushuntiradigan bo'lsak elektrolizda ikkita qutb bo'ladigan bo'lsa bu manfiy qutb katod deyiladi katod bu musbat qutb anod deyiladi ana endi tok katod orqali ulangan bo'lsa masalan tokni kelishi elektronlarni kelishi mana shu oqimda bo'ladigan bo'lsa elektron shunday keladi eritma orqali eritmaga chiqadida anodga kelib anoddan bu yoqqa ketishi kerak tok yo'nalishi ya'ni bu yoqdan kelib bu yoqqa ketishi kerak eritma orqali tok o'tadi shunda ya'ni mana bu yerdagi utanuta qo'yganlarimiz eritma orqali o'tyapti bu nimani bildiradi yaxshilab tushunib olishingiz uchun shu yerda jarayonini katudga musbas zaryaddagi yo'llarimiz ya'ni kat yollarimiz tortiladi bu yerdagi mis va vodorod avval mis tortiladi sababi metallar elektroz qilib bo'linishi kerak bu yerda yana bir misol bu mis vodoroddan keyin joylashgan agar vodoroddan oldin joylashgan bo'lsa ham metall ham vodorod chiqadi degan qoida bor ba'zi nimalarimiz bor elementlarimiz bor metallarimiz bor ular faqatgina vodorod chiqadi bunda masalan natriy tuzlarda natriy sulfat elektrodida bilsangizlar kerak endi bunga qaytamiz <laughs> musbat zaryaddagi yollarimiz katodga keldi ke masalan vodorod plyus katodga keldi ke va u o'ziga elektronni oldi sababi bu manfiy qutb bo'lgani uchun unda elektron ko'p mana elektronni oldi va molekula sifatida qatut ajralib chiqdi shu yerda vodorod hash ikki bo'lib endi anut elektronni qayerdan oladi katutdan olmaydi bu yerda to'g'ridan to'g'ri doğru. ya'ni katutdagi elektronni qatti olib bo'ldi qatti olib mana vodorodimizni olib ajralib chiqib bo'ldi endi yani anodga ki elektron kerak anodda bo'lib turgan jarayon uchun masalan minus elektron degani bu elektron berdi nima kislorod demak <laughs> elektron chiqar nimasi kerakda bu yerda kislorod elektron chiqariyuborgan lekin u anotga elektron bergan bo'ladi kislot qayerda turibdi eritmada turgan bo'ladi eritmadagi kisorotimiz anotga elektron bergan bo'ladi shuni hisobiga anotdan elektronlar mana shunaqa harakatlanadi desak bo'ladi bu yoq tarafga qarab eritma orqali o'tishini sababini bildikki katiollar katoddan elektron oladi anionlar anodga elektron beradi shuni hisobiga ni muvozanat saqlanib qatyollar qancha elektron bersa anyollar ham shuncha elektron y qatyollar qancha elektron olsa deganim o'zimi adashib ketdim qatyollar qancha elektron olsa anyollarimiz shuncha elektronni chiqarib yuborishi kerak shunday bo'ladi tushungan bo'lsangizlar bo'ldi shu yerni oltmish yetti gramm bo'lganini so'radi agar kisrotni so'raganda bunda ham javob bersa bo'lardi biryu şey. yigirma beshni o'ttizga ko'paytiramiz qirq gramm